Likseyimizni davamlaştırmız. Bugünkü islağı 2022 yılı 7. ayının 1. günü. Vatandaş. Endi biz bu çoğun meselelerge özümüzü cevap verişke mecbur bolup kaldık. Yani bu iş bilen, bu hizmetle şugullangan adam şundan kulu diken şunun mecbur bolup kaldık. Vatandaşlar keçirinler. Bu sebep nime deseniz endi kündeki nazok vakalar, nazok haberler doğrusu da sizlerge leksiya sözleşke doğru kilidik. Eğer vakt Allah yar be, selamet manım şundak yar berse biz bunu toxtalmaydı ikimiz qarğandı vatandaşım. Ben bugün sizlerge sözleydiğim mavzu NATO'nun yukarıdarcılıkla yığını ahırlaştı. İttifakdaşlar ittifaklıqını küçeytip Rusya bilen jöngoga taqabul turduğan vaziyet yarattı. Mavzuda haber 7. ayının 1. günü Amerika avazından Xitay til programımız e'lon qilindi. Haber mundaq başlandı. Mikrofon açtım mı ya? Açıptım ben, Xudoga şükür. Madrid, İspanya. NATO Gazda devlet rehberleri hepsinden 4. günü yani 6. ayının 30. günü Madrid şehrinde 3 gün davamlaşkan yığınla ahırlaştırdı. Bu Garp dünyasının bexatarlik ittifakı Rusya'nın tecavüzü karıştırış müdafiyesini küçeytti. Hem de jöngo payda kılgan yer şarı karakterlik ig'vogarchilikka agahlandırış berip bitirib devletler Finlandiya bilen Shvetsiyani bu yığını taklif kıldı ve NATO'ga a'zo devlet qatoriga ilib kirmoqchi bo'ldi. Amerika Qo'shma Shtatlar prezidenti Joe Biden bu qatimqi yig'inni tasvirlab NATO'ning bu qatimqi yig'ini tarixiy xarakterlik yig'in bo'ldi deb ko'rsatdi. Prezident Joe Biden mundaq ko'rsatdi. Shu chaqda Rossiyani bu 12 yil burun NATO'ga sherik deb atagan edi. Jöngo tilga elinmagan edi. Hozir dunyo o'zgardi. Dunyo köp özgürüp ketdi. Jöngoning ig'vogarchiligi. Kichik mavzu. Prezident Joe Biden mundaq ko'rsatdi. NATO'nun bu qatimqi yig'ini Tinch okeandan va g'arbi Tinch okeaniga yetib kelgan. Tinch okeandan va g'arbi Tinch okeandan yetib kelgan demokratik ittifaqdoshlarni va do'stlarni bir yerga jam qilib prinsipni asos qilgan xalqaro tartibni qo'g'di de NATO'ning bu qatimqi yig'ini. Jöngoning ig'vogarchiligiga taqobil turdi. Cümleden Jöngoning qalaymagan bir şekilde ve mecburlaş bir şekilde yo'lga qo'ygan siyosiy siyosatiga qarshi o'z ishiga oladi. NATO'ga a'zo davlat rahbarlari hujjatli oldi mundaq ko'rsatdi. Beijing bilan Moskvaning hamkorligini kuchaytirayotganligi NATO'ga a'zo davlatlar ittifoqi diqqat qiladigan bir masaladir. Beijing harbiy jihat Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilishini qo'llamadı. Lekin Jöngoning davlat rahbari Xi Jinping allaqachon egilik huquq va bexatarlik masalasi jihatda Rossiya bilan Jöngoning bir-birini qo'llaydiganligini bildirdi. Jöngo Rossiyadan ko'p miqdorda neft va tabiiy gaz va ko'mir import qilyapti. Müşiyede endi üzem dikkat qiladigan bir nokta müşi gapi de vatandaş endi uning yeshmisi qanday qiladi bu to'g'rida, harakat qanday qiladi bu to'g'rida, siyoset qanday qiladi bilmayman, bir nima deymayman vatandaş. Hozir NATO Rossiya bilan Jöngoning munosabatiga dikkat qildi deyli. Bunun sebebi dedi hozir Jöngoning raisi Xi Jinping egilik huquq va bexatarlik masalasi bo'yicha davlatning Rossiya bilan Jöngo bir-birini qo'g'daydigan bo'ldi. Egilik huquq. Esinglarda vatandaş men ta'kidlab kelyapman, Uyg'uriston masalasi Rus bilan Xitoy o'rtasidagi masala deb. Xudo endi mishada bir echilish, bir oshkorlash yuz beradigan bo'lsa, Xudo endi oldimizda ko'ramiz. Alloh sizga va o'zimizga umr tilaymiz buning uchun vatandoshim. Prezident Joe Biden yana mundaq ko'rsatdi. Avustraliya, Yaponiya, Yangi Zelandiya va Koreyaning davlat rahbarlari NATO'ning bu qatimqi yig'iniga taklif bilan qatnashdi.
Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden G'arb dunyosining birlashib, Jungoning bir yo'l bir belbog' siyosatiga qarshi turganligini madhiyahladi. NATO'ga a'zo davlat amaldorlari mundaq ko'rsatdi. Yer shari asosiy aslahalar qurilishiga mablag' solish munosabati 2027-yildan burun taraqqiy qilayotgan davlatlarni 600 milyard dollar asosiy qurilish mablag'i bilan ta'minlaydi. Bu 7 davlat. Elmo Germaniyada ochilgan 7 davlat yig'inida chiqarilgan xulosa oxirgi bir jumla. Lekin NATO'ning fikri, ana prinsiplik jumlalarni elib so'zildim sizlarga vatandoshlar, ana shunda.